Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi futbol yangiliklari aynan ushbu kanalda. Kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Rahimov, O'ronov tushunishi kerak, u erkin ijodkor emas. UFA sobiq bosh murabbiy Rashid Rahimov fevralda Spartakdan Boshqirdiston klubiga ijara asosida o'tgan yarim himoyachi Oston O'ronov haqida gapirdi. Unda chiroyli texnika, tezlik bor va u har kimni birga-bir vaziyatda aldab o'tishi mumkin. Biz unga buni jarima maydonchasi yaqinida qilish kerakligini tushuntirdik. Ammo maydon markazida emas, to'p yo'qotilganda tezkor qarshi hujum amalga oshirilishi mumkin. Bundan tashqari O'ronov raqibini aldab o'tganda tez-tez oldinga yugurmaydi, sekinlashadi. Ikkinchi hudud bo'ylab fintlar qilishni boshlaydi. Yigit adek va tushunadigan, ammo yaxshi ko'radi. O'ronov tushunishi kerak. U erkin ijodkor emas. UFA'dagi klublarda erkin ijodkorlar bo'lmaydi. O'ronov mudofada o'ynashga majbur, bunga kuchi imkon beradi. U portlovchi, raqibni tezda berkitishga, jang taklif etishga va to'pni olib qo'yishga qodir. Hujumning oxirgi qismida esa ko'proq samaraliroq bo'lish kerak. U bo'sh hududga kirib borayotganda himoyachini aldab darvoza tomon zarba bermoqda yoki sheriklari zarba berish uchun pas bermoqda. Sxemaga bog'liq, balki tayanch zonasi, balki hujum ortida, ammo u o'zini jamoaning manfaatlariga bog'lashi va taktik jihatdan to'g'ri o'ynashni o'rganishi kerak. Aks holda vaziyatni shunchaki kuzatadi va ushbu hududga harakatlanmaydi. Agar O'ronov men aytgan ishlarni bajarsa, u shu zahota yangi darajaga ko'tariladi, deydi Rashid Rahimov. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chorni Timin maslasi, Chorni Timin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda. Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Mio yillik 7 yil oldingi ko'rsatkichni qayd etdi. Manchester United Yevropa Ligasining yarim final birinchi o'yinida Romani 6-2 hisobida mag'lub etdi. Opta xabariga ko'ra, Manchester United 57 yil ichida Yevropa musobaqalari doirasida bitta yarim finalda 6 ta gol urgan birinchi jamoaga aylandi. Avvalroq bu ishni 1964-yilda Real Madrid uddalagan edi. O'shanda qirollik klubi Syurixaga Chempionlar Kubogi yarim finalda 6 ta gol urgan. Suarez: Messi mendan Barsani tark etish borasida maslahat so'rasa. Atletico hujumchisi Luis Suarez o'zining Barcelona jamoasidagi sobiq do'sti Lionel Messining kelajagi haqida taxmin qildi. Agar Messi mendan do'stim deb maslahat so'rasa, men uni Barselonadan boshqa joyda ko'rmayapman deb aytgan bo'lardim. Boshqa jamoaga o'tish unga foyda keltirmaydi, ammo u qarorni o'zi qabul qilishi kerak. O'ylaymanki, u so'nggi 3, 4, 5 yoki 6 yilni jamoada o'tkazishi, u yerda imkon qadar ko'proq xursand bo'lishi mumkin. Barselona unga hamma narsani berdi, u esa Barselonaga, deydi urugvaylik hujumchi. Alaba Real bilan 2026-yilgacha shartnoma imzolaydi. Uning Madriddagi maoshi ham ma'lum. Bavariya himoyachisi David Alaba yozda erkin agent sifatida Realga o'tadi. Jurnalist Fabrizio Romano xabar berishchi, 28 yoshli futbolchi Madridda yiliga 12 million yevro ishlab topadi. Tomonlar yanvarda yo'q kelishuvga erishgani aytilmoqda. Shuningdek, uni qo'lga kiritish uchun Chelsea, PSG, Barcelona va Liverpool ham harakat qilgandi. Real tez orada mazkur transferni e'lon qiladi va Alaba bilan 2026-yilga qadar shartnoma imzolaydi. Chiran O'zbekiston milliy terma jamoasi safida o'ynaydi. O'zbekiston terma jamoasi iyun oyida Saudiya Arabistonida Jahon chempionati 2022 saralashdagi 3 ta uchrashuvni o'tkazadi. Chempionat Aziya sayti ma'lumotiga ko'ra, paxtakor yarim himoyachisi Dragan Chiran O'zbekiston fuqaroligini olishga yaqin va terma jamoada o'ynash huquqiga ega bo'ladi. Biroq iyun oyidagi saralashda Dragan Chiran O'zbekiston terma jamoasi sharafini himoya qila olmaydi. Sababi serbiyalik Dragan Chiran 2016-yil iyul oyida qarshining Nasaf klubiga kelgan. Qonunchilikka ko'ra, yurtimizda 5 yil muqim yashagan inson fuqarolikni olish huquqiga ega. Agar Saudiya Arabistonidagi saralash bahslari 15 kun keyin boshlanganida, Chiran bemalol terma jamoamiz safida maydonga tusha olardi. Nima deb o'ylaysiz, Chiran O'zbekiston terma jamoasida muvaffaqiyatli faoliyat yuritib keta oladimi? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Kuman: Futbolchilarni ayblamayman.
Barcelona bosh murabbiy Ronald Koeman La Liga doirasida Granadadan uchralgan mag'lubiyat haqida gapirdi. Futbolchilarni ayblamayman, ular maksimal ravishda harakat qilishdi. Biz ideal konsentratsiyani saqlab qolishimiz kerak edi. Nazoratni boy berganimiz uchun 2 gol o'tkazib yubordik. To'pni olib qo'yishda yaxshi harakat qilishimiz kerak edi. Himoyada yaxshi o'ynay olmadik. Bu biz uchun qattiq zarba, ertadan boshlab navbatdagi bahsni o'ylaymiz. Qolgan barcha o'yinlarda g'alaba qozonishimiz kerak. Shuningdek, boshqa jamoalar qatori raqiblarni ham kuzatib borishga majburmiz. Real bu ishni hech qachon uddalay olmagan. UEFA Chempionlar Ligasining yarim final birinchi uchrashuvida Real o'z maydonida Chelsea'ni qabul qilib, keskin va murosasiz o'tgan bahsda 1-1 hisobida durang o'ynadi. Londonliklar vakili Pulishich urgan golga madridliklar yetakchisi Karim Benzema bir bor javob qaytardi. Shu tariqa Real o'zining noxush an'anasiga barham bera olmadi. Qirollik klubi tarixda hech qachon rasmiy uchrashuvlarda Chelsea'ni yenga olmagan ekan. Chempionlar Ligasidan tashqari madridliklar Chelsea bilan 1971-yilda Kubok egalari kubogida to'qnashib, bir durang va bir mag'lubiyat qayd etgan. Shuningdek, 1998-yil Yevropa Super Kubogida Chelsea raqibni 1-0 hisobida yertishlatgan. Andijon klubi rahbariyati Otabek G'ulomxo'jayevni nega lavozimidan ozod etdi? Murabbiy iste'fosining sabablari. Andijon jamoamiz o'z oldiga juda katta maqsadlarni qo'ygan. Shu yo'lda barcha tinim bilmay mehnat qilmoqda. Andijon birgina bizning emas, balki xalqning ham jamoasi hisoblanadi. Jamoa natijasi hech kimni befarq qoldirmaydi. Muxlislarimiz jamoamizdan faqat g'alaba talab qiladi. Biz Otabek G'ulomxo'jayevga vaqt va imkon berdik. Chempionat boshida jamoani shakllantirib olish uchun sharoit yaratdik. Ammo jamoaning natijasi yuqorida aytib o'tganimdek barcha uchun muhim hisoblanadi. Kubok bahslari ham biz uchun ahamiyatli edi. Afsuski, Kubokni tark etdik. Jamoamizdagi futbolchilar barchasi kuchli va yaxshi darajadagi o'yinchilar hisoblanadi. Otabek G'ulomxo'jayev ham yaxshi darajadagi murabbiy. Bosh murabbiyda futbolchilarga nisbatan qattiqqo'llik yetishmadi deb o'ylayman. Balki Otabek G'ulomxo'jayev ko'proq yosh futbolchilar bilan ishlaganligi sababli yigitlarga qattiqqo'llik qilmagandir. Gap natija bo'lmasa, bosh murabbiy almashtiraverishda emas. Biz ko'p imkon berdik. U Ronaldoning soyasida yurgan ekan. UEFA Chempionlar Ligasi yarim finalining birinchi uchrashuvida Real hujumchisi Karim Benzema Chelsea darvozasini ishg'ol qilib, jamoasini mag'lubiyatdan qutqarib qoldi. Bu fransiyalik to'pirarning ushbu turnirdagi 71-chi goli sifatida qayd etildi va u bu ko'rsatkich bo'yicha madridliklarning sobiq hujumchisi Raulga tenglashib oldi. Ta'kidlash joizki, Karim Benzema Cristiano Ronaldo Realni tark etgunga qadar uning soyasida qolib ketgan ekan. Portugaliyalik yulduzdan keyin Karim madridliklarning asosiy to'pirariga aylandi va gol urish bo'yicha qator rekordlarni o'rnata boshladi. UEFA Chempionlar Ligasining eng yaxshi to'pirari hamon Cristiano Ronaldo hisoblanadi. Uning hisobida 134 ta aniq zarba bor. Kuchli uchlikdan Lionel Messi va Robert Lewandowski joy olgan. Messining otasi Laportaga futbolchi qanday holatda Barsada qolishini ma'lum qildi. Barcelona hujumchisi Lionel Messining otasi va agenti Jorge Messi jamoa prezidenti Joan Laporta bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuv davomida Jorge o'g'li bir shart bilan jamoada qolishga tayyorligini ma'lum qilgan. Buning uchun Barsa Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib chiqish uchun tarkibni kuchaytirishi kerak. Shu bilan birgalikda 33 yoshli yangi shartnomaga imzo chekish uchun maoshining kamaytirilishiga ham qarshi emas. Otabek Shukurov jamoasi so'nggi turda yutqazib qo'ydi. Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichining 6-chi turida Sharjah Traktor klubiga qarshi bahs olib bordi. Unda Tabrizliklar 2-0 hisobida g'alabaga erishdi. Eronliklar tarkibidagi har ikkala golga Muhammad Abbaszoda mualliflik qildi. G'alabaga erishgan forslar 2-chi o'ringa 10 ochko bilan joylashdi va guruhdan chiqish imkoniyatlarini oshirib oldi. Birlashgan Arab Amirligi klubi esa allaqachon 1-chi pog'onani naqd qilib qo'ygandi. Neymar qaysi jamoani tanlashi Messiga bog'liq bo'lib qoldi. PSG yulduzi Neymar bir necha bor klub bilan yangi bitim tuzishga tayyor ekanini bildirgan bo'lsa-da, amalda kelishuvni rasmiylashtirgani yo'q. Braziliyalik hujumchi yana Lionel Messi bilan birga o'ynashni orzu qilmoqda. Shu bois u kelajakda qaysi jamoada to'p tepishi argentinalik futbolchiga bog'liq. Agar Messi mavsum yakunlangandan keyin Kataloniyada qolishga qaror qilsa, Neymar Barselonaga qaytish orzusini amalga oshiradi. PSG Messiga rad etib bo'lmaydigan shartnoma taklif qilgan. Agar Leo parijliklar safiga o'tishga rozilik bersa, Neymar amaldagi shartnomasini uzaytiradi. Lionel Messi faoliyatini qayerda davom ettirishi haqidagi qarorni chempionat yakunlangandan keyin aytishini ta'kidlagan.
Shomurodov OFK talqiniga ko'ra hafta futbolchisi bo'lishga nomzod hamyurtimizni qo'llab-quvvatlang. Osiyo futbol konfederatsiyasi rasmiy sayti haftaning eng yaxshi futbolchilar ro'yxatini e'lon qildi. Unda jamoa sharafini himoya qilib kelayotgan Eldor Shomurodov ham o'rin olgan. Hamyurtimiz Spetsiyaga qarshi kechgan Aseriya bahsida zaxirada maydonga tushib, gol urishga erishgandi. Xo'sh, siz ham Eldor Shomurodovga ovoz berasizmi? U Osiyoning eng yaxshi sportchisi bo'lishga munosibmi? Nima deb o'ylaysiz?